Viloyatimiz kundan kunga go'zallashib bormoqda. Keng va ravon ko'chalarni ko'rib diling yayraydi. Albatta, bu kabi qilinayotgan ishlar ko'chalarda avtomobillarning erkin harakatlanishiga imkon yaratib, haydovchilarning uzog'ini yaqin qiladi. Biroq, mana shunday qulayliklar yaratilishi qolaversa, shahrimiz yo'llarida xavfsizlikni ta'minlash, yo'l transport hodisalari sonini kamaytirish, ularning oldini olish bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshirilayotganiga qaramay, qo'pol qoidabuzarliklar va buning natijasida yo'l transport hodisasi hamon uchrab turibdi. Misol qilib aytadigan bo'lsak, 2020-yil 20-mart kuni soat 13:40 G'ijduvon tuman hududidan o'tuvchi 4K140 yo'lining 16-kilometrida haydovchi AŞ o'ziga tegishli bo'lgan Cobalt avtomashinasida G'ijduvon tumani Soktare mahalla fuqarolar yig'ini yo'nalishidan Paxtaobod mahalla fuqarolar yig'ini yo'nalishiga avtomobilini yuqori tezlikda boshqarib, keskin tormoz berishi natijasida avtomobil o'z yo'nalishini o'zgartirib, yo'l chetidan harakatlanib ketayotgan velosiped haydovchisini urib, yo'l transport hodisasi sodir etadi. Natijada velosiped haydovchisi chap oyoq boldir suyagining yo'niq sinishi tashxisi bilan tuman tibbiyot birlashmasida birinchi yordam ko'rsatiladi. Xuddi shunga o'xshash voqea 2020-yil 18-mart kuni soat 20:35 Qorakol tuman hududidan o'tuvchi 4K198 yo'lining 12-kilometrida sodir bo'ladi. Haydovchi AX o'zining shaxsiy Nexia rusumli avtomashinasida Qorakol tuman markazidan Mustaqillik mahalla fuqarolar yig'ini yo'nalishiga harakatlanayotgan paytida yo'l chetida ketayotgan velosiped haydovchisini urib yuborishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir etadi. Ikkala yo'l transport hodisasi ham haydovchining tezlik oshirgani hamda ehtiyotsizligi tufayli ro'y bergan. Ko'p bora ta'kidlanganidek, ammo hech ahamiyatini yo'qotmaydigan shunday aqida bor. Yo'l intizomni yoqtiradi. Aslida ham yo'llarda harakatlanish haydovchidan piyodayu yo'lovchidan ham tartibli bo'lishni taqozo etadi. Zotan yo'l qoidasi umr foydasi deya bejizga aytilmagan. Yo'l transport hodisalari ana shu tartib intizomga, yo'l qoidasiga amal qilmaslik oqibatida sodir etiladi. To'g'ri, ushbu hodisalarning sababchilari qonun oldida javob beradi albatta. Ammo o'zingiz o'ylab ko'ring. Shu bilan bevaqt umri xazon bo'lgan insonni hayotga qaytarib bo'ladimi? Bir umrga mayib majruh bo'lib qolgan kishi salomatligi moddiy va ma'naviy yo'qotishlar musibatdan qalblarda dog' bo'lib qoladigan jarohat izi bitadimi? Achinarlisi mana shunda. Yuqoridagi kabi ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish maqsadida Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan G'ijduvon hamda Qorako'l tumanlaridagi avtomobil yo'llari va ko'cha tarmoqlarida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari tahliliga asoslanib, tuman hududidan o'tuvchi mahalliy ahamiyatdagi va ichki xo'jalik yo'llari hamda shahar ko'cha tarmoqlarida yo'l transport hodisalari ko'plab sodir etilayotgani ham transport vositalari tezligi yuqori bo'lgan joylarda sun'iy yo'l notekisliklari hamda yangi yo'l belgilari tashkil etildi. Shu bilan birga tumanlar hududidan o'tuvchi davlat ahamiyatiga ega bo'lgan avtomobil yo'llarida yangi 1U21, 1U11, 1U31 va 1U31.2 yo'l belgilari, yo'lning himoyalantiruvchi ustunlari hamda harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida orqadan yo'nalishni ko'rsatuvchi yo'l inshooti sifatida avtomobil yo'lida oyna o'rnatildi. Bundan tashqari, yo'l transport hodisalari sodir etilgan hududlarda tezlikni o'lchovchi radarlar fuqarolarni yana bir sergaklikka chaqiruvchi tezlikni oshirma, seni uyda oilang kutadi ruknidagi plakatlar tashkil etildi. Bundan keyin yo'l transport hodisalari tahlil qilib ko'rilganda, ushbu joylarda yo'l transport hodisalari kamayganligi kuzatildi. Albatta, bu kabi qilinayotgan ishlar fuqarolarning yo'llarda xavfsiz harakatlanishi uchun xizmat qiladi.